Assalomu alaykum hammaga. Jizzax avto diagnostikada navbatdagi mashina. Sora Gentra. Bu mashina Toshkent shahridan keldi. YouTube kanalimiz bo'yicha o'sha roliklarimizni ko'rgan holatda. Mashina 4-pokoleniya gaz turibdi. Stack 200 GoFast deb bu kanalda blok joylashtirilgan. I programmasi -40. Dek vazushni datchik simini minusoy temperaturaga o'tkazish hisobiga zarjirganni o'zgaradigan qilib programmasi qilingan. M60 bu. Bu mashinaning nuqsoni yurib kelib to'xtaganda taxometr bitta tashab undan keyin yana joyiga tushib oladi. Oborot bitta pasayadi, xalos o'xud, keyin sekin normaga tushadi. Bu asosan yurib kelib to'xtaganda svetoforlarga. Bu bitta nuqsoni edi, ikkinchi nuqsoni hamma Gentra kabi birinchi, ikkinchi skorostdan yoki ikkidan uchga risk priключения bo'lgan paytda provol bor edi, o'sha narsani ham olib tashladik. Hozir mashinaning yurishi plavniy, chotkiy bo'ldi, xalos o'xodlar ham chotkiy o'zgaradigan bo'ldi. Hozir test drive qilib tekshirib ko'ramiz, klientimiz qanchalik davolni bo'ldilar bu ishimizdan. Tekshirib ko'ramiz test drive. Kanal kuzatishda davom etinglar. Keyingi videomiz test drive bo'ladi. Gentra bo'yicha ikkinchi videomiz. Mijozimiz Toshkent shahridan murojaat qilib keldilar YouTube kanalimiz bo'yicha. Hozir programmasi yozildi. Nastroyka bo'ldi. Buni nuqsoni yurib kelib to'xtaganda xalsi xuddi o'ynab qoladigan holati bor edi. Taxometr bitta pastga tushib, undan keyin tepaga chiqib qoladi o'zini normal holatiga. I birinchi, ikkinchi skorostda provol bor edi. O'sha narsani ham yo'qotib berganmiz. Hozir razgon berib bitta to'xtatib ko'ramiz, keyin taxometr ishlashini kuzatamiz. 4-pokoleniya gaz turibdi bunda. Stack 200 GoFast komplektatsiya. Injektorli. Taxometr kuzatamiz. Xuddi benzinda ishlagan kabi o'zining asl holatiga qaytdi. Mashinani tortish dinamikasi ham oldinga nisbatan ancha o'zgartirish kiritilgan. Dinamikni tortadi. Oldinda konditsioner sezoni, xudo xolasa konditsionerda ham mashina konditsioner sezmasdan harakatlanib beradi. Chunki programmada o'sha konditsionerga tegishli bo'lgan parametrlar ham o'zgartirilgan. Redaktorimiz ST Pro 7 redaktori. Ustalarimiz agar ST Pro 7 redaktor orqali ishlash xohlaydiganlar bo'lsa, bu borada ham o'qitib berishimiz mumkin. Programmalarni o'zingizlar tayyorlashsa davom etasizlar. Aka, qanaqa bo'ldi mashinani ishlash? Mashinaga gap yo'q. Hamma mana shu kanalingizni obunachilariga tavsiya qilaman. Men o'zim soatiga 250 km yo'l yurib keldim. Lekin afsuslanmaysizlar. Kanal obunachilari kelinglar, hamma turdagi mashinalarni qilib berar ekanlar o'kirlar. Mana shu mani mashinamni oboroti o'ynayerdi. 3-4 ustiga Toshkent shaharda bordim, to'g'rilab berish olmadi. Mana Jizzax bo'lib qolgan kanallarini ko'rdim. Juda kuchli usta ekanlar. Ustaga ishlaringizga omad. Ishlaringiz rivojini bersin. Podpischiklar, mijozlaringiz bundan ham ko'payib yuraversin. Salomat bo'ling. Sharoit Nexia R3 Gentra avtomobillari bo'yicha kimda shunaqa nuqsonlar bo'ladigan bo'lsa, Jizzax avto diagnostikaga chaqiroq servisga murojaat qilinglar, kelishtirib chotka qilib programmani o'qib beramiz. I Gentra da zavodskoy gaz komplektatsiyali ustanovkada kimda nuqsonlar bo'ladigan bo'lsa, uni ham programmasini yoki nastroykalarini chiqazib berisha olmaydi ko'pchilik joyda. U bo'yicha ham nastroyka qilib berishimiz mumkin. Kanal kuzatishda davom etinglar ijtimoiy tarmoqlarda: Instagram, YouTube, Facebook, TikTok. Anda YouTube sahifalarimizni kuzatishda davom etinglar. Podpisatsiya qilishni unutmanglar. Salomat bo'linglar.